Assalomu alaykum. Muslima kundalik kanaliga xush kelibsiz. Bugungi mavzuyimiz Ashuro kuni ro'zasi haqida. Mana ibodatlarga to'liq bo'lgan, ham ruhan, ham jismonan qilinadigan ibodatlar oyi, Haj oylari, Zulqa'da, Zulhijja oylari o'tdi. Yana muborak Muharram oyi. Yangi hijriy yiliga eson omon yurt tinchligi-yu ko'ngillar obodligida yetib keldik. Bu ne'matlarga har qancha shukronalar aytsak ham oz. Muharram oyining 10-chi kuni Ashuro kunidir. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Muharram oyining sharafli va fazilatli ekanligi uchun uni Allohning oyi deb nomladilar. Shuningdek, bu oyda ham urush qilish harom qilingandir. Muharram oyi Ashuro oyi deb ham ataladi. Ashuro so'zi lug'atda 10-chi degan ma'noni anglatadi. Islomdan avvalgi jahiliyat davrida yahudiy va nasroniy bo'lgan arablar o'rtasida roza tutish odat bo'lgan edi. Keyinchalik Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning o'zlari ham ushbu kunda roza tutib, sahobalarga ham buyurgan edilar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan qilingan rivoyat hadisda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytdilar. Ramazondan keyingi eng afzal roza Allohning Muharram oyidagi rozadir. Farz namozdan keyingi eng afzal namoz tungi namozdir. Muslim rivoyati. Yuqoridagi hadisdan ma'lum bo'ladiki, Ramazon rozasi farz bo'lishiga qadar Islomning avvalgi davrida Ashuro kunida roza tutish musulmonlarga farz qilingan edi. Keyinchalik Hijratning 2-chi yili Ramazon rozasi farz bo'lgandan so'ng Ashuro kuni roza tutish sunnat bo'lib qoldi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu kunda roza tutishning fazilati haqida o'tgan bir yilda qilingan gunohlarga kafforat bo'ladi deb marhamat qilganlar. Hadisi sharifda, ya'ni Ashuro kunidan bir kun oldin va bir kun keyin ham roza tutinglar deganlar. Mazkur hadislarga binoan ulamolarimiz Muharram oyining 9-chi, 10-chi va 11-chi kunlari roza tutish mustahabdir deydilar. Ashuro kunida tutilgan rozaning fazilatlari xususida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bunday deganlar. Kim Muharram oyining 10-chi kunida nafil roza tutsa, Alloh taolo unga 10 mingta farishtaning savobini beradi. 10 mingta hoji va umra qilgan kishining hamda 10 ming shahidning savobi beriladi. Kim Ashuro kunida bir yetimning boshini silasa, Alloh taolo har bir soch tolasi barobarida uning darajasini ko'taradi. Kim Ashuro kechasi bitta mu'minga iftor qilib bersa, go'yo Muhammadning barcha ummatlariga iftorlik qilib bergan va ularning qorinlarini to'yg'azganlik savobiga erishadi deya marhamat qilganlar. Ibn Abbosdan rivoyati. Bir kunda qilingan solih amallarga Alloh taolo ulug' ajr va mukofotlar beradi. Ushbu xayrli kunlarda xayru ihsonlarimizni ko'paytirib, uning evaziga beriladigan savoblarga erishishga harakat qilmog'imiz lozimdir. Uning ajru savobi esa beqiyosdir. Albatta, ihsonni avvalambor oila ahllarimizdan, ota-ona, opa-singil, aka-ukalarimiz va yaqin qarindoshlardan boshlamog'imiz lozimdir. Undan keyin imkon bo'lsa, qo'ni-qo'shni va begonalarga ham muruvvat ko'rsatsak, nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Bu xususda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam shunday marhamat qiladilar. Ya'ni, kimki Ashuro kunida o'z ahli oilasiga ko'proq nafaqa qilsa, ya'ni ro'zg'orini but qilib bersa, Alloh taolo yil davomida uning rizqiga kengchilik beradi. Alloh taolo barchamizni bu kunlarning fayzu barakotlaridan mahramand bo'lib Alloh taolo barchamizni bu kunlarning fayzu barakotlaridan bahramand bo'lib bu oylarda qilinadigan ibodat va solih amallar evaziga boshqa oy kunlardagiga ko'ra bir necha barobar ajr savoblar olishimizga nasib